Nomi inson, xulqi hayvonlardan bezor bo'ldim netay. Nomi mo'min, asli kofirlardan bezor bo'ldim netay. Nomiga do'stim degay, aslida chin dushman o'zi. Nomi do'stu asli dushmanlardan bezor bo'ldim netay. Osh tuzing yeb, yuzga maqtab, laycha itdek surkalib, ikki tillik bevafolardan bezor bo'ldim netay. Nomi inson, xulqi hayvonlardan bezor bo'ldim netay. Nomi mo'min, asli kofirlardan bezor bo'ldim netay. Nomiga do'stim degay, aslida chin dushman o'zi. Nomi do'stu asli dushmanlardan bezor bo'ldim netay. Osh tuzing yeb, yuzga maqtab, laycha itdek surkalib, ikki tillik bevafolardan bezor bo'ldim netay.